Chasan ekanmi bir ishlar? Qilichmi bu? To'g'ri bor. Bundan ham dahshati bor. Nima kerak? 14 ming so'm ekan hozirning bahasi. 10 ming. 10 ming so'm elanga. Bu eldimi bu hozir? Eldi. Elanganing eldimi shu? Zo'ri. 10 ming. Elanganing zo'ri mana Urganch bozorida 10 ming so'm ekan. Bu 8 yine nüfusu yaxshisi bu. Bilmaydi yo'q içinde. Bu kichkina birinchi. Nukus 8 ming. Ko'proq olsa qaytib berasizlar bulardan? Bo'larmi? Bir xaltasi masalan. Endi-da. Nechadan berasiz? Vallahi ko'proq bo'lsa qaytib beramiz deydi mana 14 dan. Alangani 9 Kelishtirib. beramiz. Vazirni 13 beramiz. Ana 1000 so'm, 1000 so'm yo'l puli. Aha.